Assalomu alaykum, simmental ishqibozlari. Simmental xunajinchalarimiz sotiladi mana. Soni shu dona uchrasang xunajin. Bunisi ovqatga kirib qolgan, bular emali hali. Farg'ona viloyati Marg'ilon shahrida. Narxiga 18 million so'm so'rayapmiz. Dastavkalarni O'zbekiston bo'ylab qilib beramiz. Uchovini bir joyga 18 million so'rayapmiz. Ozgina kami bor. Kelishtirib qilib beriladi. Farg'ona viloyati Marg'ilon shahrida. Mana. Zochalar ideal holatda. Cho'yi ham. Cho'tki mana. Cho'yi ham qiz. Ma.